Московский бани, kelaverasizlar. Magazinimiz ochildi. Konteynerni ichida. O'ta issiq. Ko'cha 30 bo'lsa, 50 bo'ladi. Shunday tursalar, suv ham kerak emas. Xato qilib qo'yibmiz. Endi buni обшивать qildirishimiz kerak. Даже qo'l kuydiradigan ekan. Xo'p, buni orasida reklama ketyapti. Kelaverasizlar. Magazinimizda mana shu narsalar bor. Orqamda ko'rib turgan narsalar kimgadir kerak bo'ladigan bo'lsa. Rosa issiq, xato qildik, xato qildik deydi-yu. Kelaverasizlar. Yog'i Angrendan kelgan tarafda, yog'i Ohangaron, Olmaliqdan kelish tarafda. Kommentariyada yozib o'tasizlar, ko'chada necha gradusligini. Lekin точно buni ichi 50. Yana bitta narsasi, yonida konteynerimiz bor. Buni обшивать qilingan, o'zim mahalliy ustalar. Kimgadir shunaqa xizmat kerak bo'ladigan bo'lsa, aytaverasizlar. O'ta zo'r, bu yer salqin. Shunaqa qildiramiz, xudo xohlasa. Hammaga rahmat.